nep chiqadi. İmtihonga az qoldi. Sen hiç oynab yuriysan-ku. Men nimadan ansiraydim? Muallimning deyishicha, ochiq imtihon ekan-ku. Muallim qachon shundoq degan? Muallim ertadan kechgacha mushu gapni og'zini tushirmaydi. Savodashlar kitobdan nap chiqadi. Bu kalva, bu qatimkisi yepiq imtihon. İmtihondan o'tamaydigan bo'lding mana. Amsi muallim zodi nima demoqchidu? Doim kitobdan nap chiqadi deydi-ku. Kitobdan nap chiqadi degan gapning ma'nosi sen degandek emas. Kitobdan nap chiqadi degan bu hikoya so'ng sulolasi davrida yuz bergan. Alilar qani, ko'migili necha kun bo'ldi? Aliylari ayshiraki berilib ketdi. Qab yurak joylama. Aliylari kitobdan bosh ko'tarmaydigan tursa, Nazmullah qarg'ili nerga cho'lisi? Esimga sep qo'ydingiz. Kutubxonaga berib qarab beqinglar. Nima varang cho'ring bu? Aliylari uyqularini buzib qo'ydi. Uzundan beri uyqum toza yaxshi emas. Hozirmi xiyol surib Nimani xiyol qilib o'tatdilar? Kitobdagi falsafiy qoidalarni o'ylab o'tatdim. Vazir, kishilar sizni bak farosatlik deyishidi ekan-ku. Aliylari kichigimdilla kitob o'qishga amroq edi. Men birasiga qamus yozg'izay deb turibdim. Bu ishni sizga topshirsam muvofiq bo'lg'idek. Chataq yo'q. Men haqiqatan qobiliyat yo'q. Aliylari qamusni putirib bo'ldim. Ko'zni kechirib boqaylar. Yaxshi, noch tezlik putiribsiz. Nima ish qilganmidingiz? O qamus ming yo'gamdan oshidi. Bak eg'ir. Shunga udulla kutubxonlarga akirib qo'ydi. Amisa ko'rib baqsam bo'lg'idek. Bu qamus so'ng sulolasining toza gullangan mazgillarida yozilgan. Shunga asoyishlik dasturi deb atalgan. Nemancha ko'p kitoblar bu. Bu kitoblarni bir yil ichida ko'rib bo'lishim kerak. Aliylari, sizlar kun bo'yi davlatning ishlari bilan aldirash yuriydilar. Yana buncha ko'p kitobni ko'rman desalar, bak charchab ketmamdilar. Aliylari, kundi ko'rishning hojati yo'q. Ko'rgandan keyin chuqum tushini ko'rish kerak. Men kitob ko'rishni yaxshi ko'raman. Kitobdan o'zimga xushallik topaman. Yaqindan buyon toz yaxshi uxlayolmaydigan bo'lib qoldim. Shunga kitob ko'rganim yaxshi. Kech bo'lib ketdi, endi arg'amaysizlar. Atigandan beri davlat ishlari bilan bo'lib ketib, kitob ko'ramagan edim. Endi birdan ko'ray. Kitobda Nazlim bilan boylik bormi? Sizlarni shuncha maftun qilib olgan zodi nima? Kitobda nurg'un foydali narsalar bor, xonish. Anlasam, kitobga ozroqmi qiziqmaydigan vazirlari javobimi kitobdan bosh ko'tarmaydigan bo'lib ketibdi-ku. Bilimi bo'lsalar, hech nimadan qo'rqmasimi bo'ladi. Vazir huzuralar xonning shuncha ijtihod bilan kitob o'qiyotganligini ko'rib, bir-birlab kitob o'qishni boshlabdi. Shuning bilan hammalar kitob o'qishga qiziqib ketibdi. Mana bu kitobdan nap chiqadi degan hikoyani kelib chiqishi bo'lib, keyin bu bir idiom bo'lib qo'llanilgan. Buning ma'nosi kitob o'qisak, o'zimizga foydali bo'lgan nurg'un bilimlarga erisha olamiz degandan iborat. Kichik do'stlar, shunga sizlarmi ko'proq kitob o'qib beringlar.